Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana bugun 18-aprel, mana bir Namanganlik do'stimiz rasxodsiz samotok chiqadigan suv nasos ixtiro qildi. Shu mana bir ko'ringlar, shu kerak murojaat qilasiz, telefon qilsalaringiz shu yerga bog'lanib, sharoitga qarab shu suvni o'zi chiqaradigan qilib beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyaga yozinglar, telefon nomerlarini beramiz, shu yerga bilan bog'lanib nimani qilaverasizlar. Sağ boylar. Selamun aleyküm, mana kadirli yurttaşlar. Biz platmi su tortuş yolu. Kuşlar. Tamamdan kegan. Mana shu uychani ustiga bitta bashnik qilib qo'yganmiz. Chaqpalagimiz bashnikga tashlab beraveradi. Bashnikdan bu tomonga ketaveradi suv o'zi. Mana shu bashnikga podachisi mana yo'g'on qora shlangda chiqib kelyapti. Mana. Mana ko'tiga orqa tomoniga oqimlar qo'yganmiz. Mana shu qimirlab turgan tashlab beryapti. Chaqpalaymiz u mana chuqurda turibdi mana soyda. Oqar soylar bo'lsa, anaqa katta kanallar bo'lsa imkoniyatlar bo'lmasa mana bunaqa joylarga tepalarga suv olib chiqish qiyin bu joylarga yaxshi narsa ekan. Hozir sekin tushib chaqpalagimizni ham ko'rsatamiz sizlarga. Tovushchalari ham qalitilmadan qilingan, chirimaydi, boshqa bo'lmaydi. Shu tepaliqqa chiqib, shu uy ustiga chiqyapti. Opa. Mana egalari o'zlari qilgan ekan. Oddiy o'zimizni oddiycha qishloqcha chaqpalak ish bermabdi, unaqa baland joyga olib chiqa olmabdi. Mana shu uy ustiga chiqarib beryapti. Yerini boshidan 2 metr baland ekan tomi. Nolga olganimizda temmoldi, tembol pastga ketaveradi suv. Qiynalmaydi. Mana bunaqa oqar joylar bo'lsa bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ishlash jarayoni. Cho'michalari suv oladi o'ziga. Yana qaytib kelguncha narigilari olaveradi. Mana shu qora shlankada chiqib ketgan tepaga. Hozir boramiz. Tog'am bog'lari oldinda oqqan suvi qadri yo'q deydi-yu, jonivorlar suv ichmay yotgan ekan. Shu narigi videomizni ko'rib
nömrümüzü alıp müracaat kıyandılar. Ben de şuna kaşar oyut. Avalan bu müracaat kıyandılar. Şaroyutunu aitse yakışı böyle erdi. Köpçülük kısıkı prost algı kılışadı. Şaroyutunu ki müracaat kıyandılar. Kuramız. Kısa video kısa telegramdan. Rasım taşısı. Şaroyutlarını görüp çıkarıp bir uğramız. Hiç mamosu yok. Fakat okar su bölse böldü. Ana nayı tamamen ketiyatdı. Ana çahpılagımız işliyatdı pastı. Yakşılığı su üçgende toktaydı. Su kese yana özü sama sabaya hareketlerine uğradı. Bura oldu gekeli buraydı. Onca oyu yok. Özü oddiy usul aslida bu. Prosta bunga qunt qilib, sabr qilib qilgandagi. Gapirishga oson, lekin mehnati ham bor. Xudo xolasa mana 4 kun mehnatdan keyin suv chiqdi mana. Yana bir ko'rsatay shu oqayotgan joyini. Mana hozir boshni qo'ysanglar, shu yeringiz eng baland joyidan bir 3 metr baland bo'lsa, qancha obyomi katta bo'lsa boshingiz shuncha bosim ko'p bo'ladi. Onun kızığı yok. Söyleşedi de neç metrge, panol metrge boranım. Yeri izden balan başını koyuş ilacı böyse çıkı uğradı. Özünü hal attı ki 70-80 metrge itele uğradı. Bana su akı yatıptı. Bana. Normalde 3 dakika bemalol sug'orsa bo'ladi. Keyin yana bir narsa, chaqpilagimizga o'ralgan shlankasi. Hozir borganda men sizlarga aytaman. Qanaqa diametrda o'rasanglar, shunaqa diametr shlankada suv kelaveradi. Hozir biz 40li shlanka o'raganmiz. 40li shlankada suv beradi. Egasini zakaziga qarab qilaveramiz. 50 desangiz 50. Eng kattasi 60 o'raymiz. Bundan kattası bo'lsa uram kamayib ketadi. Suv tepaga chiqish holati kamayib ketadi. Shu chaqpalakka o'ralgan shlanka 60 40 lik. Mana chirimaydigan turbalardan qilganmiz. Mana konteyner ruchkasi deydi. Ko'pchilik bilishadi. Bu Marskoyikidan qilganmiz. Hech qanaqa zanglamaydi, o'ziga zang olmaydi, chirimaydi. Umri uzun xudo xolasa. Mana shunaqa gap. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Mana. Kanalimizni qo'llab yuborasizlar degan umiddamiz. Xudo xolosa shu suv yo'q joylarga yordamimiz tekkandan xursand bo'lamiz. Sizlar qo'llab-quvvatlab like bosib yuborsanglar bizni ko'pchilik ko'rishadi. Mana. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar. Chaqpilagimizni yana bir olib qo'yay. Qiziq qalaba harakatlanayotgan narsani ko'rgisi keladi. Qattan suv chiqyapti ekan. Mana.